Navbatdagi savol. Ustoz, bilyard stol hamda bilyard o'yini uchun tayoqcha, ya'ni kiy yasash va ta'mirlash joizmi? Bu kasb orqali pul topib oila boqsak, farzandlarimizga ham ta'sir qiladimi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu salamu ala man la nabiyya ba'da hamma ba'd. O bilyard yasashni, shuni kasb qilib, shu orqali oila boqsak bo'ladimi deyilyapti. Bilyard o'yini mubohmi yoki muboh emasmi? Shu masalaga bog'liq endi bu. Ulamolar aslida, ya'ni bilyarddan qaytargan biron bir ochiq nima yo'q deydi. Ochiq bir oyat, hadis, bilyard o'yinidan qaytaradigan. Shuning uchun asl joizligi, ya'ni bilyard asl joizligi deydi-yu, faqat uni endi qayerda o'ynalishiga qarab, qanday o'ynalishiga qarab albatta harom bo'lishi mumkin. Masalan, munkar ishlar bo'ladigan klublarda bo'lsa, masalan, bilyard o'ynaladigan bo'lsa, yetta yarim yalang'och ayollar bo'lsa, yoki bo'lmasa bir qimor tarzida o'ynaladigan bo'lsa va hokazo shu munkar ishlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu uchun joiz emas unaqa joylarga borib o'ynash. Lekin hech qanaqa bir munkar bo'lmaydigan joyda bo'lsa, asl mubohligi u ham shartlar bilan, Allohning zikridan chalg'itmaslik sharti bilan, shu qimor bo'lmaslik kerak, bir-birini masalan o'ynayotganlar bir-birini yomon ko'rib, haqoratlar, boshqa shunga o'xshagan narsalar bo'lmaydigan bo'lsa, asl joizligi deyishgan. Xo'p, joiz bo'lsa, endi shuni hunar sifatida o'sha narsani yasab, boshqa qilib, shu orqali kun ko'rish ham joizligi kelib chiqadi aslida. Lekin ayni shu joiz tarzda ishlatadiganligini bilsangiz, ya'ni masalan sizga buyurtma berdi, bilyard nimasini yasab bering deb. Endi siz shu yasatgan odam buni faqat mubohda ishlatishini bilsangiz, bunaqa harom joyda, masalan bir harom joylarni ochib, harom munkar ishlab bo'ladigan joyda emasligini bilsangiz, asli yasab berish ham demak endi joiz bo'ladi, muboh sanaladi. Lekin g'oliban buni yasatayotganlar bir munkar bo'ladigan joylarda, masalan uni qo'yib, o'sha yerda o'yin o'ynatib, masalan qimorga, boshqaga o'ynaladiganini bilsa, yasab berish ham o'sha harom ishga vasila bo'lganligi uchun bu harom deyiladi. Hukmga qarab o'zgaradi. Endi mana buni endi kasb qilib olishga kelsak, mana gohida muboh bo'ladigan o'rinlari bor ekan. Ayni mubohda ishlatishini bilsangiz, yasab bersangiz joiz. Lekin sizga yasatgan tomon, masalan deylik, katta shu bilyard o'ynaydigan joy ochmoqchiman desa, u yerda munkar bo'lishligini bilsangiz, odatda shunaqa bilyard o'ynaydigan joylarda odatda munkar bo'lishini bilsangiz, ularga yasab berishingiz ham harom bo'ladi. Chunki shu munkarga hissa qo'shayotgan bo'lasiz. Bunaqa paytda joiz bo'lmaydi. Endi qarang, buni kasb qilganingizda sizga buyurtma beradiganlarning ko'pi buni muboh tarzda ishlatadimi yoki harom tarzda ishlatadimi? Shunga qarab hukm o'zgaradi. Endi bu umumiy, ya'ni aslida hukm shu tafsilotga qaraladi. Lekin mabodo shu muboh deylik, hamma buni olganlar muboh tarzda ishlatadi deb faraz qilaylik. Iloji boricha mu'min kishi kasb tanlagan paytda ham baribir ummatga, bir jamiyatga foydasi bor bo'lgan bir kasbni nima qilsin, tanlasin deyiladi. Hozir shu hech qanaqa foydasi yo'qda buni. Na insonni dunyosiga, na oxiratga bir foydasi bo'lmagan o'yin. Masalan bir sport ba'zi insonni tanasiga, sog'ligiga bir foydali bo'ladigan bir o'yinlar bo'lsa ham aytardik, sog'likka bir foydasi bor derdik. Lekin bilyardda nima foydasi bor? Hech qanaqa bir foydasi yo'q. Quruq vaqt ketkazish, masalan, to'g'ri vaqtni bir nima bilan o'tkazish. Mana bu narsani endi odamlarni chalg'itib, o'sha narsalarni yasab, buni kasb qilish iloji boricha bu narsadan mo'min kishi chetlanish kerak. O'zi yetadi shuncha, masalan, musulmonlarni vaqti behuda narsaga sarflanib ketayotganligi, ma'siyatlarga, boshqalarga, shularni hammasini bir foydali narsa bilan mashg'ul qilishni o'rniga shunaqa narsalarni yasab, orqali kun ko'rish yaxshi emas. Ya'ni ba'zilar shu munosabat bo'lganligi uchun aytyapmiz, bolalarga buni elektron o'yinlar, shunga o'xshagan o'yinlar sotsak bo'ladimi yoki shunaqa o'yin o'ynaydigan joylarni otsak bo'ladimi degan savollarni berishadi. Mana bu narsada ham ehtiyot bo'lish kerak. Birinchidan, hozirgi bu elektron o'yinlarga, shariatga zid bo'lgan o'yinlar kirib ketib qoldi. Bu jihatdan harom bo'ladi. Mabodo yo'q, hech qanaqa bir harom narsa aralashmagan o'yin degan taqdirimizda ham bu narsaga kirib ketgan bolalar hozir olib chiqish qiyin bo'lyapti. Ya'ni shu o'yinga berilib ketgan, boshqa va hokazo, uni olib chiqish qiyin bo'lib turgan joyda endi shuni pul sarflab, shuni olib kirib, musulmonlarning farzandlarini o'sha narsa bilan mubtalo qilib, vaqtini o'g'irlab, bu narsa Allohning oldiga borganda ha desa, shu oilamni shu kasb bilan boqdim deyishga inson hayo qilish kerak Allohning oldida turib javob berishdan. Iloji boricha bir kasb tanlamoqchi bo'lsangiz, oila boqmoqchi bo'lsangiz ham siz o'zingizga qulay daromad olib keladigan tomonnigina o'ylamang.
shu qiynalmasdan pul topsa bo'larkan yoki yaxshi foyda tusharkan degan tomonni emas, ko'proq nima ish qilsam ham o'zingizda o'zi aytganingizdek bola chaqangizni boqasiz, ham foyda topasiz, ham jamiyatga ko'proq foyda keltiraman deydigan bir kasb tanlash kerak iloji boricha. O'sha aytganimizdek mubodo muboh deb qaralgan taqdirda ham iloji boricha bu ishni qilmasin. Boshqa kasb nima qiladigan bo'lsa, Alloh taolo inshaalloh evaz qilib beradi. Eshiklarni ochib qo'yadi. Nima? Rizq Alloh taolaning rizq eshiklari ko'p, ya'ni ochib qo'ygan. Alloh uchun tark qiladigan bo'lsa, Alloh evaziga boshqasini yaxshiroq bir kasb hunar beradi inshaalloh. Allohu a'lam.